Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun yana рабица setkalarimiz keldi yana. Рабица setkalarimiz. Xudo xohlasa, ko'zlari 4,5 4,5 qism qalinligi ikkilik, 1,5 metr, rulonda 10 metr, 10 santimetr плюс минус bo'lishi mumkin. Layk bosamiz, obuna bo'lamiz. Hozir narx navosini aytadigan bo'lsak, agar bizani namiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan manzilimiz yana Televishki ro'parasida. Xo'p, narxini keladigan bo'lsak, do'stlar, kanal nomidan kelganlar uchun 245 ming so'mdan aytib beramiz. Bo'lmasa 260 ming so'm beradi ruloni. Shuning uchun ayamen layklarni bosamiz, do'stlar. Kimga shunday setkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, gazini berasizlar yana ibarib nelari. Bu yoqda o'zlarimiz shu еврозабор larimiz yana. Laykni bosamiz, do'stlar, laykni gazini beramiz. Keyingi videolar uchun sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.